oxirgi qorasiga umid qilaman. Shu bassayn tirimizani ikkinchi qavatini qo'ldan kelgancha obzor qilishga harakat qilamiz. Bu tovarimizning narxi 1 million 200 ming so'm narsasi bormi? Ular endi o'lmaydigan narsa-da, yaxshi narsa. Yaxshi narsa kiymoqchi bo'lsangiz, kelib olinglar. Xulosami? Yoqasi yechiladi, adeni bo'ladi, i ko'rjasi ham konkretni yaxshi ko'rjamadi. Kilosi 1,5 kilo chiqsa, bu 800 gram chiqadi. Ularning narxi ancha arzon hozir. Viyazinning vishi sort hech qachon arzon bo'lmagan, shuni bilib olinglar. Korobka bo'lsa hech narsa qilmaydi, xolos. Ar bilasizlarmi, yosh katta onalarimizni kelinlik paytda qilingan mashinaga narsalar bo'ladi, to'qilgan. Shunga o'xshagan yaxshi narsalar. 170 xildan ortiq modelimiz bor. Turetskiy, italyanskiy material hisoblanadi. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Shuba deslami, mashinaga mehli narsalar deslami, sarpani eng oldi ochadigan narsalar kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir 2-chi qavatimizda juda ham kattasi ketyapti. Qishki narsalar kerak bo'lsa, bemalol olinglar. Bu paltalarimizdan arzoni ham bor, xosligi ularni ham ko'rsataman. Bular arzon oldinglar, demak u vishi sort bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Taholisa, bugun sizlar bilan shuba sentrimizni 2-chi qavatini qo'ldan kelgancha obzor qilishga harakat qilamiz. Va narxlari, chegirmalari qanaqa? Qayerdan keltirilgan tovarlar bor bu yerda? Necha yoshlarga bor? Hammasini taholisa bugun qo'ldan kelgancha sekin-sekin obzor qilishga harakat qilamiz. Xo'p, azizlarim, bir chekkadan boshlayman. 2-chi qavatimizda 170 xildan ortiq modelimiz bor. 170 xil model. Bu video sal uzunroq bo'ladi. Oxirgi ko'rasizdan umiddaman. Turetskiy tovarlardan boshlaymiz. Alicantaro nolga qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin yaxshi narsalar. Endi nima deydi? Quda andalarnikimi? Bu yig'inlik ketayotganda kiysangiz bo'ladigan narsalar. Bular hammasi 20%, 25% kitka bilan noyabr oyida berilyapti. Hozir noyabr oyidagi dizayn qilingan, noyabr oyidagi modellarni obzor bo'yapti. Dekabrda o'zi yana o'zgaradi. Yanvarda yana o'zgaradi. Endi sekin-sekin o'zgarib ketaveradi. Hozirgi obzorimiz hozirgi paytdagi obzor. Xullas, paltalarimiz juda ham chiroyli italyanskiy material ko'rishingiz mumkin. Har xillari. Bular hammasi turetskiy tovarlar. Sizlarga hozir boshqa tovarlarni ham ko'rsatamiz. Bu sizlar bilan polni masha 2-chi qavatda aylanib chiqamiz. Bu hozirgi ko'rsatgan paltalarimiz hammasi 15-20% bilan berilyapti. Chegirmada. Undan keyin mana bu tovarlarimiz chegirmaga tushgan. Bu tovarimizning narxi nech pul deysizlar? Bu tovarimizning narxi 2 million 200 ming so'mdan. 2 million 200 ming so'm. Ikki xil rangi bor. Bu xo'p, undan keyin bu yerda mana Alicantaroni nimcha bo'lgan holati ham bor. Bular mannaqa nima deydi? Piton juda ham yaxshi piton qo'yilgan. I nokasi, yoqasi, nikrashini konkretni narsa qo'yilgan. Mana iski ustun emas-da xullas. Xo'p, undan keyin mana bu yerda norka yoqali Alicantaroni vishipkaligi boshqacharoq varianti. Anatoni emas. Endi tovarlar juda ko'p. 2-chi qavatimizda aslida o'shaqa narsalar. 3-chi qavatimizda norkalar, 1-chi qavatda ham norkalar aslida. Chinni burki qo'yilgan, juda ham yaxshi tovarlar, 120-130 talik. Qo'ldan kelgancha obzor qilamiz. Endi sizlarga hozir ancha-muncha narsa ko'rsatishim kerak bo'ladi, mana ko'rishingiz mumkin. Bu tovarlarning hammasini skidkada olasizlar. Chegirmada. Mana. Proslam. Mana. Yaxshi narsalar kerak bo'lsa, sifatli tovarlar kerak bo'lsa, bemalol imperiyaga tashrif buyurishingiz mumkin. Endi ana nima deydi? O'zidan pul ayamaydigan deydimi? Yaxshi narsa kiymoqchi bo'lsangiz, kelib olinglar. Bu paltalarimizdan arzoni ham bor, xosligi ularni ham ko'rsataman. Bular turetskiy, italyanskiy material hisoblanadi. Juda ham yaxshi kachitali 20 yil 30 yil indamay kelgan material. Xullas mana bu yerda balonkalarimiz juda ham kachitasi yaxshisi, juda yaxshi. Yoqasi nikrashini norga qo'yilgan. Bu yerda mana PCS yoqilgan bor, xuddi shularni. Endi biochekkadan boshlaymiz. Qo'ldan kelgancha obzor qilamiz. Xo'p, Alicantaro yashili. Mana bu ham juda ham chiroyli model. Eksklyuziv modellarimiz mana bu yoqda tepada ham bor. Mana bu yerda ham bor. Juda ham ko'p model. Mana bu ham ko'rishingiz mumkin. Bu ham chiroyli narsa. Mana. Kiyishga arziydigan narsalar. Xo'p, bu yoqda mana ma'mula bor. Bu ham juda chiroyli modellar. Mana.
Yaxshi narsada. Endi bilasizlar, modelni o'zgaraveradi, tovar to'ldiraveramiz, yana boshqa tovarlar keladi. Hozir bu mana bu tovarimiz ham bor, yaqinda kelgan. 25% skidka, 20% skidka bilan olishingiz mumkin ikkinchi qavatda. Xo'p, bu yerda mana PCS yoqali. Mana Chernobyl yoqa, PCS yoqali. Bular turetskiy tovar, alpaka deyiladi. Alpaka Kashmirga o'xshagan material. I nikrashinni Chernobylga, krashinni PCS qo'yilgan. Mana bu hammasi bab yo'rligi. Bu ham juda ham chiroyli narsa. Xuddi shuni qorasi ham bor mana. Ko'rishingiz mumkin. Qizlarga sharpaga umrasi kerak bo'lsa, bozor-mozorda anu qiynalib, asabiylashib yurish hech hojati yo'q. Imperiyaga kelsanglar, ikkinchi qavatga chiqsanglar, mashinalarning hammasini topsanglar bo'ladi chotdan. Mana. Mashinalar ham hozir Dalny Mamed 2 million 400 000 so'mdan qo'yilgan. Mana. Ko'rishingiz mumkin, juda ham yaxshi narsa. Endi narx har xil bo'ladi. Bir xil payt 3.5 million ham bo'ladi, 3 million 300 ham bo'ladi, 3 million 500 ham bo'ladi. Hozirgi paytdagi narxi 2 million 400 000 so'mdan. Kaltasi ham bor, ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Mash qatorni oxirgacha ko'rib chiqamiz sizlar bilan. Endi keyingi qatorga, undan keyingi qatorga, ibiyodagi vyazinning qatoriga o'tamiz. PCS nimchalarimiz, to'la to'kis ham yo'q PCS bo'lgan. Mana. Ko'rishingiz mumkin, bular ham hozir ketkada 3 million 600 000 so'mdan berilyapti. Kachtasi juda ham yaxshi. Qizlarga bu kun kerak bo'lsa, sarpaga olib olinglar. Keyin bunaqa narx bo'lish juda qiyin-da. Buni ranglari ham bor mana. Ranglarda gidetda 11 xilmi yo 17 xilmi rangi bor. Hali 2 million 400 000 so'mlik ranglari mana bu. Uni ham buni ham ko'rsatib ketaveraman sizlarga. Endi bu obshiy obzor, ikkinchi qavatda obzor bo'lgani uchun sal uzunroq video bo'ladi. Xo'p, undan keyin bu yerda oldi PCS'imizni moko rangi. Ko'rishingiz mumkin, material ham juda ham chiroyli, yaxshi kachitining narsa. Mana. Vyazinniklar bor keyin bu yerda. Vyazinniklar aslida uzuni, qimmati, arzoni, kaltasi har xildan bor. Mana bundan ham bor, bu ham 3 million 600 000 so'mdan. 4-9 ham yo'q, PCS terdan qilingan. Bu yerda mana hali ko'rsatgan 20% bilan olsangiz bo'ladigan tovarimizni seriyasi. Qorasini ko'rsatgan edim buni. Modellarimiz. Xo'p, haligini 2 million 400 000 so'mlikni malochni rangi mana, blokka bo'lsin. Undan keyin shuni qorasi ham bor, kaltasini qorasi. Juda ham chiroyli, kachtasi ham yaxshi narsa. Qizlagami yo kelinlagami o'tpetga kiyib ketishga olib bersanglar, mazza qilib kiyishadi, ancha yil kiyishadi. Har bilasizlarmi, yosh katta onalarimizni kelinlik paytda qilingan mashinaga narsalar bo'ladi, to'qilgan. Shunga o'xshagan yaxshi narsalar. Mana ma'mula 1 million 800 000 so'mdan olishingiz mumkin. 1 million 800 000 so'm. Yoqasi naturalni PCS qo'yilgan, konkretni yaxshi narsani. Yoqasi konkretni yaxshi narsadan. Keyin buni mana qaranglar ham bor mana. Yoqasi boshqacha rang. I seriyasi ham bor mana. Yoqasi seriya bo'lgani ham bor. Yaxshi tovarlar. Bular 1 million 800 000 so'mdan qilib beramiz. Mana. Pastigacha mana konkretni narsa qilib qo'yilgan. Xo'p, hariga 2 million 400 000 so'mlik degan tovarimizni uzuni. Buni narxi 3 million qanchadir? Skidkasi bor, xudo xolis qo'ldan kelgancha skidka qilib beramiz lekin. Undan keyin xuddi shuni mana moko rangi. Malochnitsa ham bo'ladi. Mana bu kaltalari mana bu qo'li uskiy ketganlari 1 million 800 000 so'mdan. Xudo xolis ulardan ham bor. Mana. Aynan ko'rishingiz mumkin. Xo'p, keyin mana bitta mana toza dublyonkalarimiz bor. Dublyonkalarimiz ne yapishni yasiga kiyaman deganligi yaxshi narsada. Mana bu chistiy dublyonka konkretni yaxshi narsa. Xolos dizayni o'zi shunaqa, bunaqa. Bu yerda mana yashil dublyonkamiz ham bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu yaxshi narsalar. Zamsh. Mana bitta mana 700 000 so'mdan bunaqa paltacharamiz ham bor. Xo'p. Bunaqa paltalarimiz bor. Bularning narxi 3 million 300 000 so'mdan. Haligi turetskiy paltamizdan sal kachtasi pastroq, lekin yaxshi kachtining narsa. Mana. Yaqindan ko'rishingiz mumkin. Yaxshi narsa. Xudo xolisa paltalarni ham ko'paytiramiz, qo'ldan kelgancha e'tibor beramiz, qo'ldan kelgancha yaxshi tovarlar olib kelishga harakat qilamiz bularsizlar. Bu yerda haligini ochroq yashili ko'rayotgan bo'lsanglar, 2 million 400 000 so'mdan bular hozirchalik berilyapti. Bu yerda mana 950 000 so'm, 1 million 100, 1 million 200, 1 300 dan aralash bo'lgan tovarlarimiz buni. Mashinasida joyidan ancha qimmatga olingan, hozir arzon beryapti. Nimaga? Chunki razmerlar qolmagan. Mana 1 million 200 000 so'mga mashinasi bormi? O'tib ketdi? Yo'q. Hech qayerda yo'q.
Hozirgi viyazinni ko'rsataman. Viyazinning Vichy sort hech qachon arzon bo'lmagan, shuni bilib olinglar. Hech qachon arzon bo'lmaydi. Arzon oldinglar, demak u Vichy sort bo'lmaydi. Buni ham o'zingiz uchun bilib qo'yinglar. Bizda 1-chi sort, 2-chi sort, 3-chi sort deb sotamiz, bilasizlar. Bizda misol uchun 6 million bo'lgan tovar anta 2 millionga olib qatdandir. Buni Vichy sort deb o'zingiz xursand qilmang. Chunki u Vichy sort bo'la olmaydi. Vichy sort hech qachon unaqa narx bo'lmagan. Undan keyin bo'lmaydi. Endi viyazinni o'tamiz. Viyazinniylar, undagi dublonkalar, kojalar qatori keldi. Viyazinni ko'rayotgan bo'lsanglar, hamma razmerlar bor, yaqinda keldi bu. Seriyasi deysizlarmi, 3 700 000 so'mdan hozir sketchga tushgan payti. 4 300 000 so'mlik 3 700 dan bo'lgan hozir. Bu hozir ikkinchi sort. Vichy sort, Vichy sort deymiz, ikkinchi sort, ikkinchi sort deymiz, bilasizlar. Mana mana Vichy sort hisoblanadi. Mana Konkretni miyaxki juda ham yumshoq ham yengil bo'ladi. Ana qalin, og'ir, qanaqadir narsa bo'lmaydi bular. Mana bu aslida viyazin nima uchun olinadi? Yurak siqmasligi uchun, yuragi ana og'ir narsani, qalin narsani ko'tara olmaydigan ayollar bo'lgani uchun olinadigan narsalar bular o'zi. Mana mana sal arzonroq. Bu og'irroq bo'ladi. Sochin buni kilosi 1.5 kilo chiqsa, bu 800 gram chiqadi. Tushundingizmi? Kilosida ham farqi bo'ladi, kilosini ham. Xo'p, orada mana kojani ham ko'rsatib ketamiz. Kojinkalarimiz yengi kelgan, konkretni ichi naturalli dublonka ko'rayotgan bo'lsangiz, usti zamishga o'xshatib matviy koja qilingan, yoqasi PCS, konkretni tovar 70 75 80 gacha bor xullas, uzunligi. I ranglari ham ko'rsataman sizlarga. Bunaqa ranglari ham bor mana. Bular ham hozir ketgan tushyapti. Xohlasa, ibamaqa rangi ham bor. Bu shuba center qatta deyishingiz mumkin. Shuba center qatta. General Uzoqov ko'chasida 52-uyda, Shayxon Tohir rayon, General Uzoqov 52-uy. Agar misol uchun kartaga yozmoqchi bo'lsangiz, Mo'ynalik kiyimlar Center Imperia deb yozsangiz, ko'pchilik bilishadi. Nomerimiz 90li 39 3709. Telefon qilib, "Ukam, lakatsa tashlab beringlar" desa, tashlab berishadi bolalarimiz. Xo'p, bu yerda mana mandaqa dublonkamiz ham bor. Uzunligi pachti 1 metr. İçi naturalli miyek bana, korokken bu seri. Bana. İçi naturalli miyek, konkret inersin. Bu korazı bana olmuş hem. Cüdem yakış narsada. Sıfatlı, yakış tavarlı, kere bu seri uğraşla miyek bana. Ben bir adı, keçe abzor kıyayan paltalarımız hali ilinmedi. Çünkü tavar koplu giden yeşil giyetme yaptı. Koca. Niye biçini renk? Model tozun niye biçini? Qorishi de mumkin mana mana bu qorasi. Kelinlarga ana shubani yoniga ilik misol uchun qimmatroq narsa qo'ymadim men deganlarga bitta qo'yib yuborsangiz xvatga yetadi bemalol. Mana bu ham shunaqa. Ochuvrangda, hozir hamma ochuvrang kiyotdi-ku. Olib kiyilsanglar qizlarga xohlasa mazza qilib kiyishadi. Ular endi o'lmaydigan narsa-da, yaxshi narsa. Bu yerda keyin dublonkamizdan boshqa rangda sal kaltaroq mana mana bu. Mana bu Qo'rasizmi? Kachta zo'r, cho'tki. Ana bosib-bosib kelgan narsa mana. Yaxshi mana. Qo'rqgan bo'lsa hech narsa qilmaydi, xolos. Mazaq kelgan narsa. Mana. O'zining ko'rinishini ham ko'ringlar bitta. Baho berasizlar. Xullas, orada kojinkani ham ko'rsatganman. Bu yerda mana viyazinliklarning qimmatini kaltalari. 75 talik bor, 90 talik bor, 1 metrlik bor. Xo'p, bu yerda keyin 4 300 000 so'mlik tovarlarimiz, viyazkalar. Viyazinni juda ko'p. Ana 2ta, 3ta, 4ta olib kelmaymiz, bilasizlar. Optimiga bitta keladi. Mana ketdi mana bu yog'i. Viyazinni, mana bu yoqda viyazinni ko'rishingiz mumkin mana mana bitta. Ayoq to'g'rida viyazinni, tepada viyazinni, bu yoq tarafda viyazinni, hamma yoq viyazinni. Mana bu yoqda ham bor viyazinni, xolasizlar. Mana mana bitta men niyabichniroq bo'lib yurishim kerak deganlarga ochuvroq rangi mana. Ko'rayotgan bo'lsangiz juda ham yaxshi mana. Mana karishmi xohlaganlar karishmi. Bu 2 qavatli. Ham u yog'ini, ham bu yog'ini kiysangiz bo'ladi. Bularning narxi ancha arzon hozir. Bitta 3200 mingmi, 3200 mingmi qo'yganmiz. Hozir to'g'ri aytsam, tovar ko'pligidan narxi ham to'shni bilmayman, aralashtirib olganman. Xo'p, bu yerda yana viyazinni mana. Ko'rishingiz mumkin. Viyazka. Optim. Qancha kerak bo'lsa bor. Mana bu yerda viyazinni bor yana. Mana viyazinni
Juda ham ko'p. Juda ko'p. Bu yerda kaltalar mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana bitta qimmatlari. Hali biz narigi tarafga o'tmadik. Yana ikkita qatorimiz bor. Model juda ko'p, narxlari ham juda har xil. Narxini nimaga aytmayman, narxi qaysi birisi yoqsa sizlarga shu screenshot qilib bizga tashlasanglar, to'shning narxini to'g'ramiz. Bu yerda mana 2 million 201 million 800 dan qo'yilgan Vyazn deydi. 1 800 000 so'mdan. Joydan qimmatdan olingan, yaxshi narsada. Keyin bu yerda mana kurtkalar Turetskiy. Mana kurtkamiz. Mana shinshida qo'yilgan mana ko'rayotgan bo'lsangiz. Toza chiqdi shinshida. Mana. Ko'rasizmi? Shinshida. Yumshoq bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Ana bir xilla babyorni ham shinshida deb sotib olishyapti-ku. Buna qilish yo'q lekin bizda. Mana bu ham kiygan takoy chotki turadigan model. Mana. Mana mex o'zimda edi, ko'rasizmi mexi? Bari boshqacha deb bu. Tabiiy mo'jiza deb bular, tabiiy mo'jiza. Mana. Ko'rasizmi? Mana mex. Imonlarga paltamiz ham bor. Kaltagina. Juda ham chiroyli model. Xo'p, undan keyin mana bitta mana pitonni men sevaman degan insonlarga piton ko'p qo'yilgan. Kalta balero sifat nima deydi? Kichinagina jaket. Xo'p, babyorligi mana bitta. Undan keyin patchinchilar qilingan chiroylikkina babyor kaltasi. Bu ham skidkada hozir. I mana sovg'aga qo'yilgan paltalarimizdan bor. Bular alpaka. Endi bu yoq tarafga o'tamiz. Bu tarafda mana bu taraf har ko'rmadik. Bular polni aslanda oxirgacha PCS'larning rangi. Oxirgacha PCS'larning rangi. Sizga ko'rsatib chiqaman bitta-bitta. Bu qora PCS'imiz 3 million 600 000 so'mdan. Mana bu ham 3 million 600 000 so'mdan, bu ham 3 million 600 000 so'mdan. Naturalning yaxshi narsalar bular. Ana eskiz tuning qayoqdagi narsalar emas mana, ko'rishingiz mumkin. Mana ko'rasizmi mexi? Kojasini ko'rasizmi? Naturalni yaxshi narsa. Olish xohlaganlar bo'lsa, bemalol kelib olasizlar, xohlasa. Xo'p, bu yerda mana o'sha ranglari, qorani kaltaroq sal kerak bo'ladigan bo'lsa, mana kojasini ham, mexini ham yaqindan ko'rishingiz mumkin, yaxshi narsa, yaxshi, juda yumshoq. Bu yerda mana rozvi ranglari. Xo'p, bu yerda mana bejvisi. Bu yerda mana pudrasi. Har bir fasondan boshqacharoq bo'lsa. Xo'p, undan keyin bu yerda anaqa galboy rangi, elektr rangi, keyin anaqa chirna bo'lkaligi. Xullas juda ham ko'p. Hammasi 3 600 000 so'mdan hozirchalik. Bu yerda mana anaqa ranglar ham bor. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Bu yerda adresini so'raganlar, yo adresini bilmaganlar, iloji bo'lsa bizdan telefonga Telegram orqali yozsanglar, lokatsiya obyektini tashab berishadi. Vaqt ajratib kelsanglar, yaxshi joy. Ana o'tdi aylanib boshqa qilib yurmishlar. Kelsanglar, xudo xolasa yaxshi narsa, yaxshi joy. Xo'p, undan keyin bu yerda PCS'larimiz, xudo xolasa, undan keyin paltalarimiz. Mana bu babyor kiyilgan holati ko'rishingiz mumkin. Ro'mollar ham har xillari bor. Hozir qo'ldan kelgancha ularni ham ko'rsatib ketaman. Dubdonkalarimiz mana bu yerda. Qorasi, bunaqa bejvisi. Xo'p, endi mana gilamli narsalarga kelyapmiz. Bu yerda oldin o'rkali, mana orqasi drapli, to'g'ri alpaka deydi drapimiz, alpaka. Xo'p, yosh kattalarga, to'lachadan kelgan ayollarga yaxshi narsalar ta xolisi. Mana. Bular ham hozir kitkada ta xolisi berilyapti. Tepada mana kojinkalarimiz, juda ham modeli yaxshi, yoqasi yechiladi ham. Mana manta ham bor ekan. Buni ham ko'rsa bo'ladi, ashti. Mana. Yoqasi yechiladi, adeni bo'ladi, i ko'rjasi ham konkret yaxshi ko'rja bo'ladi. Ko'rasizmi? Buni har xillari bor. Mana. Bu yerda mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana bitta to'li mana hammasi oldin o'rkali. Mana mana bitta ham hammasi oldin o'rkali. Undan oldingiga ham o'rkali. Bizda endi nima deydi? Aslida optim olib kelganimiz uchun, optim sotganimiz uchun bitta modeldan bitta, ikkita, 10ta, 4ta olib kelmaymiz. Ko'p olib kelamiz. PCS ko'rsatsa eshdan chiqdi. Oq PCS Nikrashni. 70 talik konkretni 3 600 000 so'mdan. Mana PCS'larimiz. Xo'rasizlar? Juda ham yaxshi narsalar bular. Pulingizcha o'zingizlar bilan ketadi bu narsaga. Bu yerda mana PCS'lar.
Bundan keyin mana bu qo'shninkamizdan kelgan holatni ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bu yerda hali o'ziga kelmagan, yangi kelgan tovarimiz. Qo'shninkalarimizdan hali obzor ham qilmagan edik. Bular qo'li yechiladi. Juda ham chiroyli, juda ham anu trendga chiqqan modellarimizdan bittasi. Mana bu Nikrashning PCS qo'yilgan. Juda ham yaxshi narsa. Mana bu legendarni bo'lgan, bir dona qo'yaman bundan. Bu ham 25% ketgan tushgan hozir. Bu yerda babyorlarimiz, babyorlar bilasiz, juda ham ko'pchilik ko'radi, juda ham ko'pchilik kiygan, yaxshi model. Ko'pchilik yoqadigan modeldir bular. Mana bu ko'jingamizdan bir xil ranglari ham bor mana. Ko'rishingiz mumkin. Hozir juda ham joy kamligidan to'rtsam joy yetmayapti. Shuning uchun sal tovarlarimizdan siqilib qo'ygan, g'ijim bo'lib qoldi. Xo'p, bu yerda mana nejni rangli PCS-imiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu ham joy yo'ligidan siqilib qo'ygan bechara. Undan keyin babyorimizning bunaqa rangi ham bor, muko rangi. Xo'p, keyin bu yerda mana ko'jinkamizdan qorasi. Ha, ko'rasizlar mexini, mana bu mexi. Mana. Mex juda ham yaxshi. Sifatli narsa bu, juda ham sifatli. Mana 5000 ga yaqin rangi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham yaxshi narsa. Imperiya nima o'zi aslida? Imperiya mexavoy, qishki, xullas qishki trendi yaxshi narsalar sotadigan, sarpaga nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa, sarpani eng oldi ochadigan narsalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Shuba deysizlarmi? Mana shunaqa mexli narsalar deysizlarmi? Ular hali yana o'zgaradi, yana modellar o'zgaradi. Xullas, har doim yangilik qilamiz hozir qo'ldan kelgancha. Eski kitlar ham qilib beramiz. Hozir ikkinchi qavatimiz juda ham katta sifatga ketyapti. Bemalol kelishingiz mumkin. Sağ olun, salamat buluyla. Kışkın arasında gerek olsa benimle o olayla.